Yevro fasondagi кухонный va уголок larni обзор ini qilib beramiz. Уголок imizni размер lari: bo'yi 2,10, eni esa 1,65 bo'ladi. Bunga qo'shimcha oldida 1,20 ga 70 stoli va ikkita tumbasi qo'shib beriladi. Endi esa кухонный ni tanishtirib o'tamiz. Размер lari 2,10 ga 2,30 bo'ladi. Ikkala tomon полка, uchta вешалка si, choy qo'ygan joylari, o'rta раковина bo'ladi. Ikkala tomonda qoshiq uchun tortma. Past ham полка li bo'ladi. Кухонный ni narxi 300 dollar. Уголок imizni narxlari esa 270 dollar. O'zbekiston bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Ko'proq ma'lumot uchun ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilishinglar mumkin.